Oxirgi vaqtda Telegram'ga ham, Instagram'ga ham 10 mingdan ko'proq yangi obunachilar qo'shilishdi, yangi kuzatuvchilar kirib kelishdi va ular men haqimda qanchalik yaxshi bilishadi. Qanchalik Maftuna Arabayevnani tanishadi. Eski auditoriya ham bilasiz, baribir qaysidir ma'noda yillarki meni kuzatib kelasiz, meni yaxshi bilasiz. Va o'z-o'zidan ko'p narsani auditoriyam bilan birga boshdan o'tkazdik, birga yashab o'tdik. Ikkita ovoz qo'shilib kelyapti deb yozishyapti. Menimcha bu faqat bir kishidan keldi. Qolgan hammada yaxshi. O'zim haqimda gapiradigan bo'lsam, Maftuna Arabayevnaman. Arabayevna taxallusini dadamni ismlaridan olib qo'yganman, chunki Maftuna ismi juda ham ko'p bo'lgan edi. Tug'ilgan vaqtimda kursdoshlarim, sinfdoshlarim, hamma joyda Maftunlar ko'p edi. Shaxsiy brend qilayotganimda Maftuna degan ism bilan tanilishni istamaganman. U vaqtlarda hali o'zimda ko'p ustanovkalar, bloklar bo'lgan, shuning uchun aynan noodatiy bo'lishni va ismimni tanlashni istamaganman va qiz bola uchun eng muhimi otasi undan faxrlanishi bo'lgan. Shu sababdan dadamni ismlarini taxallus qilib Arabayevna taxallusida ishimni, faoliyatimni boshlaganman. Xo'p. Aha. Yaxshi, ovozim yaxshi bo'lsa, unda davom ettiramiz. Biznesga ilk bor 16 yoshimda kirib kelganman. Ofitsialni, ya'ni hujjatli ishimni 17 yoshimdan boshlaganman. Birinchi ishlagan ishim bu shirinlik sexi bo'lgan edi. U yerda biz pryaniklar chiqarardik. Bu birinchi ishim bo'lgan, lekin qaysidir ma'noda birinchi farzand, birinchi turmush o'rtoq, birinchi maktabga borishingiz kabi juda ham boshqacha sizning xotiringizda qolar ekan. Undan keyin juda ham ko'p ishlarni, rahbarlarni, o'zimni bir necha bor bizneslarimni qilib ko'rganman, lekin esimdan hech qachon chiqmaydigan ishim bu. Baribir mana shu birinchi kirgan ishim, ya'ni pryanik sexi bo'lgan. Pryanik sexi bu bitta kichkina qishloqning ichidagi joy bo'lgan. Sharoitlari juda yomon edi qaysidir ma'noda. Biz 45-50 gradusdan yuqori bo'lgan xonada, nimaga bunaqa gradus baland deb o'ylashingiz mumkin, chunki u yerda pech, butun xona pech bilan to'ldirilgan edi. Biz o'sha yerda xamirlarni qoliblarga qo'yardik, juda qattiq issiq bo'lardi. Lekin o'shanda bu qiyinchilik bilinmagan. Buni normal deb hisoblaganman. Ish demak shunday bo'lar ekan. Demak, ishda mehnat og'ir bo'lar ekan. Mana shunaqangi qiyinchiliklar bu normal holat va men bu yerda bir necha oy yaxshi ishlaganman va hech qachon ishimdan nolimaganman. Nima uchun ishdan ketgansiz deb savol beradigan bo'lsangiz, institutga kirishim kerak bo'lgan va institutga kirish uchun ketganman, tayyorlanganman institutga bir yil, lekin o'qishga kira olmaganman. O'qishga kira olmagan yilim men uchun juda ham effektivni, ya'ni juda katta tajribalarga boy yil bo'lgan. Qanday bo'lgan desiz, bilasizmi? Tajribalarga boy deganimda, biz aynan o'sha o'qishga kira olmagan yilim eng katta loyihalardan biri bo'lgan ishlab chiqarish fabrikasini oyoqqa qo'yganmiz. Institutga kirgan yilimda, kirmagan yilimda, kirolmagan yilimda asosiy vaqtimni ammam bilan birga o'tkazardim yozda. Ular bilan har yozda ularga borgan bo'lsam, men o'qishga kirolmadim, butun yil bo'shman va ularning oldiga borganman. Esingizda bo'lsa, o'sha vaqtlarda Art Week, Style Us degan Gulnora Karimovaning loyihalari bo'lardi va o'sha loyihalarda qatnashish uchun ammamga taklif berganman. Keling, qatnashib ko'ramiz. Zo'r tikasiz, men dizayner bo'laman, siz tikasiz. Aynan o'sha yili tekstilni universitetni dizayn fakultetiga topshirgan edim. Ya'ni kiyimlarni
dizayner sifatida, fashion stilist sifatida u yerga topshirganman, lekin kira olmaganman. Qaysidir ma'noda endi kira olmadim, lekin kira olmaganimga yarasha yaxshiroq ish qilaman degan maqsadda baribir o'sha dizayn sohasida nimadir yangilik qilgim kelgan. Va qarabsizki, ana o'sha dizayn sohasida qilingan loyihamiz o'zidan o'zi kattalashni boshladi. Qanaqa qilib? Biz dizaynerski kiyimlarni tikishni boshladik va tikilgan kiyimlarni mijozlari ko'paydi, kiyimlarni tikib qo'yib qo'yardik. Ateliyega, ya'ni o'sha tikuv xonasiga, chevarxonaga kelgan klientlar ko'rib o'zlariga buyurtma qilishardi. Shunaqa qilib buyurtmalarimiz kattalashgan. Keyin bizda xohish paydo bo'ldi. Nimaga? Biz kattalashtirmayapmiz bu sexni, bu nima deydan, ateliyeni nimaga kattalashtirmayapmiz? 4 ta mashina oldik, tikuv mashinasi, 5 ta tikuv mashinasi oldik. Shunaqa qilib, keyin biz kattalashishni boshladik. Umuman siz bugun mana shu jonli efirda biznesingizdagi boshlamoqchi bo'lgan qanaqa qo'rquvingiz bo'lsa, uni hal qilish haqida gaplashasiz. To есть uni hal qilish haqida bilimni olasiz. Undan keyin biznesni boshlayotganingizda noto'g'ri sohani tanlab qo'ymaslik va qanday qilib ser daromad sohani tanlash mumkinlik haqida aniq instrumentlarni olasiz. Biznesni boshlashdagi to'g'ri qadamlarni qanaqa qo'yish kerak degan savolga ham javobni olasiz. Mana shu bepul oddiy jonli efirim sizga mana shuncha natijali keladi. Xudo xohlasa. Eng asosiysi siz biznesni tanladingiz, undagi qo'rquvni yengdingiz, keyin uni qanday kengaytirish kerakligi haqidagi savolingizga ham javobni olasiz. Eng asosiysi pul bloklari haqida sizlar bilan juda bir mazmunli suhbatlashamiz, yaxshi narsalarni tayyorlab qo'yganman. Endi mavzuyimizga qaytadigan bo'lsak, bu fabrika bo'lgan. Fabrikani boshlanish tarixi mana shunday edi. Biz kichkinagina bir chevarxona edik. Keyin uni yaxshi bir ateliyega aylantirdik. 4 ta 5 ta mashina bo'lardi. Va o'sha birinchi qilgan kolleksiyamizning narxi 600 ming so'm edi. 600 ming so'm bilan biz mijozlarni ichiga shov-shuvli tarzda kirib kelganmiz. Dizaynerskiy robota, ya'ni hech kimda yo'q kiyimlar, ham zamonaviy, ham qulay kiyimlar bilan ana o'sha yerga kirib borganmiz. Undan keyin esa biznesimiz sekin-asta kattalashdi, bozor uchun kiyim tikishni boshladik. Ya'ni Qo'qondagi, o'sha Farg'ona Qo'qon shahridagi bozorning ichiga kiyimlarni tikardik-da, 100 ta, 50 ta qilib uni bozordagi do'konlarga tarqatardik. Bu ham qaytarmonida zo'r ishladi, lekin har doimgidek, har bir biznesning o'zini minusi va qiyinchiligi bo'lgandek, bizdagi eng katta qiyinchilik pullarni yig'ishtirib olish edi. Do'konchilarga berardik, sotilgandan keyin pulini berishini va'da qilishardi, lekin pulini qaytarib berishmasdi. Borasiz, kiyimingiz yo'q, sotilib bo'lgan pulini berishmasdi. Shunaqa holatlar bo'lganki, bizni kelayotganimizni ko'rib, pul so'rashimizni bilib, do'konining ichidan qulflab olgan ana o'sha do'konchilar juda ko'p bo'lgan. Undan tashqari yana qanaqangi holatlar bo'lgan. Shallaqli qilib, to'stopolon ko'tarib, nima qila olasan deb shunaqangi yomon xotinlar bo'lardiki, shunda o'rganganman. Demak, mijoz psixologiyasi bu juda muhim ekan. Mana shu mijozlardan qarzni to'g'ri undirish, janjalsiz vaziyatlarni hal qilish, diplomatik munosabatga kelish haqida o'ylay boshlaganman. Bilasizmi, bu davrda bundan 10 yil avval hech qanaqangi biznes bilimlar bo'lmas edi. Juda kamdan kam chet elniki O'zbekistonga kelib qolmasa, bizni O'zbekiston ichida bu haqida bilim kam edi. Va albatta chet eldan kelgan bilim boshqa tilda bo'lardi. Bu qiyin edi men uchun. Xohlar edimki shu muammolarni hal qilishni, lekin bilim yo'q. Buni men uchun yagona yechim bu biznes bo'yicha qaysidir institutda o'qiyman va bunga 4 yil, 5 yil umrimni sarflayman degan yechim bor edi. Boshqachasiga bu vaziyatlarni hal qilishni bilmas edim. Lekin aynan mana shu tajriba, yashab o'tilayotgan tajribalar, ana shu janjallar,
topalonlar, sizni haydab solishlari, bu barchasi menga ana o'sha 5 yil 6 yil o'qib institutda o'rganishim kerak bo'lgan bilimni hayotimda o'zim izlab qidirib topishimga majbur qildi. Va nima dedi? Bu davr, bu jarayon tirik bilimni tug'ilishiga sabab bo'ldi. O'zim izladim, o'zim topdim va qanaqa qilib bu insonlar bilan qarzni undirish mumkinligi haqida yo'llarini, g'oyalarini qilardim, sinab ko'rardim. Mana shunaqa qilib o'zimiz tirnab-tirnab amallab biznesni ichiga kirib olganmiz. Va o'zimni kelajagimni va biz boshlagan biznesni kelajagini bozorda bunaqangi pul yig'ishtirib yurish formatida ko'rolmasdim. Biz baribir bundan chiqib ketishimiz kerak, biz bundan qutulishimiz kerak. Biz qilayotgan mehnat bunga loyiq emas deb o'zimni qiynardim. Lekin nima bo'ldi? Niyatga yarasha bergandek bizga eksportga chiqish uchun sekin-asta tanish bilishlar yordam berishni boshlashdi. Faqat bizda muammo shunday ediki, agar biz bu biznesni boshlaydigan bo'lsak, masshtab yetmaysedi. Qo'limizdagi 10-15 ta ishchining ishi yetmaysedi biz eksportga ish qilishimiz uchun. Shunda o'zimizdagi daromadni yig'ib 20 ta va 20 ta umumiy miqdorda 40 kishilik joy tayyorladik. U kutganimizdek bizga tayyor buyurtmalar bor holatda va bizni poddержка qilishga tayyor insonlar bor paytda bu yaxshi yordam berdi. U yerda yaxshi ishladik, ishlarimiz yurishni boshladi, pullarimiz ko'payishni boshladi. Siz pulingiz ko'paygandan keyin avtomat ravishda nima qilasiz? Uni kattalashtirishni, undan ham zo'r bo'lishni, undan ham yaxshiroq bo'lishni o'ylaysiz va biz fabrika qilishga qaror qildik shu joyda. Fabrikani qanday qilamiz? Qanaqa qilamiz? Va albatta, buni qilishimiz uchun eng yaxshi investor bu kim edi? Dadam edi. Dadamdan biz qarz oldik va o'sha qarzni evaziga juda katta miqdorda, ya'ni 200 kishidan ortiq inson sig'adigan va xodimlar joylashishi mumkin bo'lgan katta ish hududi tayyorladik. Mashinalar oldik. O'sha texni ishlaydiganlar juda ham yaxshi tushunishadi. Fabrikani ichida chiska qiladigan xonasi bo'ladi, dazmol qiladigan xonasi bo'ladi, upakovka qiladigani, skladi bo'ladi. O'sha mashinalari buzilib qolsa, zapasnoy turadigan instrument zonalari bo'ladi. Mana shularning hammasini tayyorladik. Lekin nima bo'ldi? Biz fabrikani qilishga qildik. U bitdi, tayyor bo'ldi. Lekin uni ichini to'ldirish kerak. Bizda uni ichini to'ldirish uchun xodimni o'zi yetarli emas. Chunki bizning xodimlar bu qishloq aholisining ayollari edi. Ayollar soni ishchi, ya'ni turmushga chiqib bo'lgan, farzandlarini tinchitib bo'lgan, ishlashga loyalnosti bor ayollar soni kam edi. Qishloq kichkina qishloq va biz 200 dan ortiq ayolni qayerdan topardik? Bu muammo bo'ldi. Mayli, uni hal qildik. Qo'shni qishloqlardan ayollarni yig'dik, lekin keyingi muammoimiz qanaqa qilib shuncha ayolni ish bilan to'ldiramiz? Qanaqa qilib? Qanaqa qilib to'ldiramiz degan savolga javob buyurtmalarni ko'paytirish kerak edi. Abu Sahiyga, O'rikzorga, Optimga, O'zbekistonning ichida ishlab chiqarib sotadiganlarni sotadiganlarga o'zimizni taklif qilishni boshladik. Biz sizga tikib beramiz, arzonga qilib beramiz. Biz tam eksportga ishlaydigan darajada kuchli mutaxassismiz deb sekin ularni buyurtmalarini yig'ishni boshladik. Fabrika bu songa ishlaydigan joy, ya'ni atelyerlar yoki bir sexlar bo'lsa, albatta 100 ta, 20 ta, 50 ta narsani qimmat narsaga sota oladi, lekin fabrika 100 ming ta, 200 ming ta narsani qimmatga sota olmaydi. Qimmat sota olmagandan keyin vaziyat qanaqa bo'ladi? Albatta yomonlashadi. Bizga soniga chiqa olmaganimizdan keyin o'zini xarajatini ham qopla olmaydi. Instagramda ovoz 2 xil chiqib turibdi. Tekshirib ko'rmadingizmi? Yaxshimi? Ya'ni ya'ni biz o'sha yerda soniga ishlashimiz kerak bo'lgan joyda kam, soni kam. Juda qiynaldik rosti.
kun iş topamız, ikinci kun yok. Üç kun dam veramiz, yana bir kun ishlaymiz. Yana to'rt kun ishlaymiz, yana besh kun dam olamiz. Mana shunaqa qilib rosa qiynalib ketdik. Keyin boshqa bir fabrikalarga, ulgurmayotgan fabrikalarga usugiga tikib berishga o'zimizni taklif qilishni boshladik. Xullaski arang kunimizni ko'rardik. Hatto shunaqa vaziyatlar bo'lgan, o'zimiz mato sotib olib, xodimlarni ishdan bo'shab ketmasligi uchun ish bilan ta'minlagan paytlarimiz bo'lgan. Lekin uni qanaqa qilib sotamiz, qayerga sotamiz bilmasdik. Umuman omborimiz kiyimga to'lib ketgan, lekin uni sotishdan darak yo'q. Shu jarayonlar ketayotgan vaqtda yillar deyarli 1,5 yilni yashab o'tdik va ana o'sha 1,5 yilda nima yuz berdi? Hammaga ma'lum va mashhur bo'lgan karantin yuz berdi. Karantin bo'lganida hamma yer yopildi, biz xodimlarni tarqatdik va qaysidir ma'noda ichimizdan "Huh" degan narsa chiqdi. Chunki shu qadar qattiq bizni xodimni ish bilan ta'minlash, kunni arang ko'rish, oylikka pul topish, xarajatlarni yopish shu qadar qattiq charchatgandiki, karantin qaysidir ma'noda bizga judayam katta yengillik berdi. Yengil tortdik. Yaxshi ham shu karantin bo'ldi. Hamma korxonalar, hamma joylar karantindan qattiq qaqshagan bo'lsa, biz maza qildik. Keyin nima bo'ldi? Keyin fabrikani sotmoqchi bo'ldik. Bu ish biz uchun emas ekan, bizga kerak emas ekan dedik va biz bu yerda sotish uchun odamlarni qidirishni boshladik. Turklar, o'zbeklarning ichidan tadbirkorlar, bu ishni qilib yurganlar, xaridorlar chiqishni boshlashdi. Ular kelishdi, ko'rishdi, deyishdi ta, olamiz. Hattoki mashinalar ishlatilmagan ekan, juda ko'pini usti yopiq ishlatishga ulgurmagansizlar. Bu juda zo'r, yangi, juda ham sifatli joy ekan, biz olamiz. Oradan bir hafta o'tib, biz ular bilan qayta ko'rishib, pul oldi berdisini qilishimiz kerak. Lekin ayni o'sha vaqtda, bir hafta ichida bizga iltimos qilishdi, pulini oldindan tushirib beramiz, maska tikib beringlar deyishdi. Chunki import eksport to'xtagan, maskalar yetishmasligi boshlangan, chunki qattiq qoidalar kiritilgan, har 3 soatda almashtirish, virus ko'payishini oldini olish va hokazo. Avtomat ravishda biz uxlab yotgan fabrika uchun bu xanna edi. Xanna tam mayli 10 ta odam chiqsin ishga, shularga tirikchiligiga pul bo'ladi deb keyin 10 ta odamni ishga chaqirdik. Ya'ni o'sha atrofdagi qo'ni-qo'shnilar. Ish boshlandi, maskalar tikish boshlandi. Undan keyin 20 ta ishchini qaytardik, 30 ta ishchini qaytardik, 40 ta ishchini qaytardik. Sekin-sekin butun fabrikani qaytardik. Chunki masshtabga ishlashni boshladik. Maskani, ya'ni o'sha niqobni, karantinda ishlatiladigan niqobga kelgan buyurtmalar ko'payishni boshladi. Keyin maskadan keyin sanitariya kiyimlari kiyilishni boshladi. So'rashni. Shapochkalar, bunaqa bahillalar, ya'ni tibbiyot uchun eng kerakli bo'lgan anjomlar, sanitariya uchun kerak bo'lgan anjomlarni hammasini tikish uchun bizga buyurtma berishni boshlashdi. Taxmin qilib ko'ringchi, biz qancha daromad qilardik kuniga, sof foyda haqida ketyapti gap. Umumiy topgan pulimiz emas. Taxmin qiling, biz maskalardan kuniga qancha pul to'lanardi. Bilasizmi, bu tadbirkorlar tomonidan emas, balki o'zimizni davlat tashkilotlari bizga bu pulni tushirib berishardi. Xo'p, Telegram kanaldagilarni ochib ko'ramiz. Instagramdagilar efir 10-15 sekund kechroq boradi. Qaysi kommentni ochsam ekan endi? Postga to'ldirib tashlabsiz. Tak. Taxmin qilib ko'ring. Nima dedi? Intervyuimda aytgan gapimni eslaganlar bor ekan. Chindan ham biz kuniga
9000, 10000 dollar sof foyda ko'rardik. Kuniga. Kunlik shuncha pul chiqardi. Bu bu juda zo'r. Shu kungacha ko'rgan zararimizni, cho'ntagimizdagi oxirgi qoqib ishlatgan pulimizni sekin qoplashni boshladi. Ya'ni qarzlarimizni yopishni boshladi. Ipdan, matodan, tam yana nimalardan qolgan qarzlarimizni yopishni boshladi. Keyin sekin asta kapilka, ya'ni o'sha pul yig'ilishni boshladi. Avtomat ravishda bu jarayon suslashadi, chunki karantin boshlangandan keyin avtomat daromadimiz ham kamayishni boshladi. Endi bizda savol bor edi. Biz bu pullarni yig'ishtirib, boshqa bir ishni boshlaymizmi yoki yana mana shu sohaga pulni tikamizmi? O'zi bundan to'ygan edik, charchagan edik, qattiq qaqshatgan edi, lekin yana shu ishni qilamizmi yoki to'xtatamizmi degan savol bor edi. Biz buni ammam bilan, dadam bilan o'tirib maslahatlashdik va aytdikki, yana bir marta harakat qilib ko'ramiz. Chiqmagan joydan umid, yana bir marta harakat qilib ko'ramiz. Sekin mijozlarni qidirishni boshladik. Oldingi safar o'zimiz pulni tejash uchun hamma ishni o'zimiz qilganmiz. Deylik, buxgalter o'zimiz edik, fotograf o'zimiz edik, videograf o'zimiz edik, muzokaraga o'zimiz borardik, marketingni, HR'ni, har bir ishni faqat biz qilardik. Nega pulni tejash uchun? Tasavvur qilyapsizmi, pulni tejash uchun siz uborshitsadan to rahbarlikgacha bo'lgan hamma ishni qilishingiz kerak. Vaqt o'tyapti. Biz endi xatoyimizni ko'rdik, tushundik. Xatolarim haqida yana alohida gapirib beraman. Tushundik va endi biz bunaqa ishlay olmaymiz. Bizga faqat eng yaxshi mutaxassislar kerak. Turkiyadan mutaxassislarni olib keldik va o'sha mutaxassislar bilan ishni boshladik. Ular buyurtmani yig'ib kelishadi. Biz ishni davom ettiramiz. Bilasizmi, oddiy bir xodimlarni to'g'risini topish va ishni egasiga topshirishni o'zi ishimizni ancha osonlashtirishni boshladi. Tikkan kiyimlaringizni siz chizganmisiz deb yozishyapti. Yo'q, biz kiyimlarni yaratmas edik. Chunki biz uslugachi edik, ya'ni tayyor brendlar bizga buyurtma beradi va biz ularni zakazini tikib beramiz. Ya'ni fabrika faqatgina shunga ishlaydi, uslugaga ishlaydi. Так. Ya'ni ishni o'zini egalariga topshirganimizdan keyin ishimiz ancha oldinga siljishni boshladi. Yaxshi ishlashni boshladik, xatolarimizni to'g'irlashni boshladik. Karantindan chiqishimiz bilan barcha biznes haqidagi bilimlarni ichiga o'zimni tashlashni boshladim. Ya'ni biznes kurslariga borishni boshladim, biznes klublarga qo'shilishni boshladim. Juda yaxshi insonlardan ta'lim oldim. Maslahat beraman. Albatta, o'zini ishini ustasi bo'lgan insonlardan ta'lim olishlarini. Moliya bo'yicha o'qishni boshladim. Tizimlashtirishni, strategiya qilishni, buni barchasini tushunib, o'rganib, nihoyat 2022 yilda o'zimni fabrikamni ochdim. Istanbul shahrida ayollarni kostyum va shimlarini tikish bo'yicha o'zimni brendimni ochdim. Va bu brend hozirda faqatgina Turkiya va Rossiyaga eksportga ishlayapti. O'zbekistonga, xudo xohlasa, kelayotgan mart oyida kirib keladi. Va ana o'sha dunyo bo'ylab o'zini sotuvlarini ochishni reja qilgan 2024 yilda. Ya'ni biz xudo xohlasa 5 yilda aynan mana shu brendni katta reytingga va brendlarini dunyo brendi reytingiga olib chiqishni strategiya qilganmiz. Shu kungacha men boshqa bir mahsulotni, boshqa bir brendni uslubiga tikib berar edim va nihoyat mana bu bilimlar, bu bankrotlar, bu tajribalar o'zimni brendimni yaratishimga ustozlik qilishdi. Agar mana shu xatolar bo'lmaganda edi, mana shu ta'zirimni yemaganimda edi, hozir bunchalik qo'pol qilib aytganda duh qo'rquvni yengish imkon bo'lmagan bo'lardi. Endi
Sizlarga ham qiziq bo'lishi mumkin. Biznesni boshlashda qo'rquvlarni qanaqa qilib yengish mumkin degan. A, nega Turkiyada O'zbekistonda emas? Chunki kostyum shimlar bu mukammal texnologiya. Uni har bir apparatini, har bir uskunasini O'zbekistonga olib kelish juda qimmatga tushardi. Turkiyadagi tayyor fabrikadan foydalanish bu arzonga tushdi. O'zbekistonda kostyum shimni tikish bor, lekin faqat erkaklarniki. Ayollarni kostyum shimlari bu kam. Juda kam. Bo'lsa bitta yoki ikkita va ular meni o'ziga raqib deb bilishadi va qabul qilishmadi. Ammo Istanbul ham arzon, O'zbekistonga nisbatan juda arzon va sifati yuqori chiqadi. Shuning uchun biz Turkiyani tanlaganmiz. Biznes boshlashdagi qo'rquvlar bu nima qanday bo'ladi? Xo'p, eng birinchisi odamlar nima deydi? Biz biznes boshlayotganimizda birinchi shu qo'rquvga duch kelamiz, ya'ni odamlar nima deydi? O'xshamasa, yutqizsam, eplolmasam odamlar nima deydi? Biznes bu qiyin. U erkaklarning ishi. Biznes bu matematiklarni, kallasi zo'r ishlaydigan insonlarning ishi degan fikr bor. Bu albatta biznes boshlatgan insonning xayolidagi qo'rquvi bo'ladi. Keyin esa u biznes boshlagan insonning katta qo'rquvlaridan biri pulini yo'qotishdan qo'rqadi. Tikkan pulimni yo'qotdim. Yo'qotsam, uni kim qaytarib beradi? Qayerda kim kafil beradiki men bu sohaga pulimni tiksam, yutib chiqaman? Xohlaysizmi qo'rquvingizni kamaytirishni? Xohlaysizmi bankrot bo'lmasdan pul topishni yoki pulingizni yo'qotmaslikni xohlaysizmi? Ana o'sha yechimni hozir sizlarga berib o'tib ketaman. Endi biznes boshlayotganda to'g'ri qadamlar tashlash uchun nimalarga ahamiyat berish kerak? Qarang. Har doim qanaqa soha boshlashingizdan qat'iy nazar, minimal summada boshlashingiz kerak. Agar bunga boringizni tiksangiz yoki bor pulni tikib qo'ysangiz, avtomat ravishda bu biznesni yo'qotish qo'rquvi sizda kattalashib ketadi. Chunki unga boringizni tikyapsiz. Shunaqa insonlar bor, kelib sizni ishontirib ketadi. Davay, qilamiz, zo'r bo'ladi. O'xshaydi deb sizdagi qo'lingizdagi $1000 plus bo'lsa hammasini so'raydi. 10 ming bo'lsa 10 mingni hammasini so'raydi. Qarabsizki, siz u biznesga birinchidan unga ishonyapsiz. O'zingizda bunga tajriba yo'q, bilim yo'q. Kamiga boringizni tikyapsiz. Bu biznesni boshlayotgan insonlardagi xato va qo'rquvni katta bo'lishining sababi. Va shunday ishni boshlaysiz, o'xshamadi. Oqibati nima deysiz? Biznes men uchun emas ekan. Bu menga emas ekan. Yaxshi tinchgina yurganim, och qornim, tinch quloqim va hokazo. Taslim bo'lasiz, qaytib bu ishga yuzingizni burmaysiz. Endi keyingisi esa biznesdagi xatolardan biri ishni mutaxassisga topshirmaslik. Hamma o'zini mana shunaqangi tutadiki, ishni mutaxassisga topshirmaydi. Men ham xuddi shunaqa ishni mutaxassisga topshirmaganman. Fabrikani qilgan vaqtimizda katalog uchun fotografga har oy fotografga pul to'lagandan ko'ra deganman. Uzoqroq, kengroq o'ylab ko'rib, fotoapparat sotib olaman va o'zim rasmga olaman. Shunda har oy fotograf ishlashimga to'g'ri keladi. Kiyimni rasmga olish nima? Bitta oppoq fonga kiyimni yoyaman, rasmga olaman. Oson-ku deganman. Lekin raqiblarni, konkurentlarni ko'rsangiz, u yerning katalogi bilan meni katalogim qanaqa deyman? Musor paket bo'ladi-ku, qora. Musor paket meni paketim. Ularning paketi korobkali kartondan qilingan paket. To'g'ri, ikkalasining ham vazifasi ko'tarib turibdi, mahsulotni ko'tarishga bajaryapti. Lekin siz qaysi birini tanlagan bo'lardingiz? Eng qizig'i qora paketni ham, korobkali paketni ham narxi bir xil. Uni ham narxi bir xil, buni ham narxi bir xil. Muhim paket-ku, muhim vazifasini bajaryapti-ku deganman. Ya'ni ular meni rasmga olgan kiyimlarimni ko'ryapti-ku, nima borligini ko'rsa bo'ldi-da, uni fotosessiya darajasida ko'rsatish shart emas-ku. Shunday o'y-xayollarim, ya'ni shart emas, bo'laveradi. Hech narsa qilmaydi.
bu ortiqcha xarajat degan narsalarim meni eng katta xatolarim bo'lgan. Ya'ni ishni mutaxassisga topshirmaganman. Undan ayagan 100-200 dollarim qanchadan qancha hamkorni yo'q deyishiga sabab bo'lgan. Va hozir o'sha yo'q degan hamkorlarning sonini yig'ib chiqsam, men balki 2 million dollarga teng bo'lgan kontraktni shunchaki orqaga qaytishiga sabab bo'lganman. Ya'ni siz ishni mutaxassisga topshirmaysiz. Aqlim yetadi, qo'limdan keladi deysiz-da, chapanichasiga, eplamachasiga ishni qilib ko'rmoqchi bo'lasiz. Va u o'zini albatta mutaxassisni ishi emasligi haqida gapirib turadi. O'zi qanday ekanligini ko'rsatib turadi. Bu fotografni ishi emas. Qarabsizki, bu bizga juda qimmatga tushgan. Yana bir xatolarimdan biri. Aynan o'sha top master deyiladi, super master deyiladi. Bu nimaga? Super master sizni tikayotgan kiyimlaringizdagi xatoni ko'rib beradi. Biz kiyimlarni tikayotganimizda bichish, kompyuter uni bichib beradi, chunki odam bittada 10 ming, 20 mingda kiyimni bicholmaydi. Lazer bo'ladi, o'sha lazer kesadi. O'sha lazer bichayotganida 1 sm uzun bichib qo'ygan. Va mana shu 1 sm uzun bichilganidan keyin tikuvchilar ham avtomat 1 sm uzun tikkan. Qarabsizki, biz 1 sm ortiqcha tikkanmiz. Mana shu bor yo'g'i 1 sm xato menga 70 ming dollarga tushgan. Nega? O'sha mutaxassis kelib, menga o'tirib hisoblab bergan. Mana shu 1 sm'ni qayta to'g'irlash uchun qancha vaqt ketdi? O'sha vaqtga biz qancha yangi ish tikar edik va bunga qancha tok sarflandi? Va bunga ip qancha ketdi? İplarni almashtirish uchun mexanik qancha vaqt sarflandi? Matoning qanchasi kuydi, ya'ni kesib tashlandi va o'sha kesib tashlangan matodan qancha kiyim tiksa bo'lar edi. Buni hammasini xarajatini, narxini chiqarganimizda umumiy hisobda biz 70 ming dollarlik xato qilgan edik. Bu men uchun shunchaki 1 sm. Ha, bunaqangi mellich, mayda xatolarni hayotimiz va biznesimiz davomida ko'p qavaramiz. Lekin nima uchun o'xshamayapti? Nega menda baraka yo'q? Nega mendan shuncha mehnatimga yarashib pul yo'q degan xafalikni qilamiz. Qarabsizki, mana shu bir kichkinagina xatochalar bizni katta-katta yo'llarimizdagi pullarni olib tashlayapti va rivojini to'xtatib qo'yapti. Nega bor yo'g'i ishni mutaxassisga topshirmayapmiz? Endi biznesni kengaytirish haqida qisqacha gapirib o'taman. Biznesni kengaytirishda Bill Gates, ya'ni Microsoft asoschisi nima degan? Kelajakda ikkita biznes bo'ladi. Yo o'ladigan, yo yashaydigan. Ya'ni agar sizni biznesingiz ijtimoiy tarmoqda rivojlanmagan o'lishi haqida xabar bergan. Instagramim qotdi. Ah, bo'ldi. Ishladi. Ya'ni Bill Gates aytganki, kelajakda ikkita biznes bo'ladi. Biri yashaydi, biri o'ladi. Yashab qolganlarning sababi ular ijtimoiy tarmoqlarda o'zining faoliyati bo'ladi degan. Ha, u qaysidir ma'noda faol ochgan bo'lishi mumkin, lekin hozir bu 100% o'zini qilyapti. Ya'ni ijtimoiy tarmoqlarda bor bizneslar juda katta tezlikda rivojlanyapti. Ya'ni shaxsiy brendi bor, mahsulotni ijtimoiy tarmoqlarda tarqatayotgan, o'zini rekomendatsiya qilayotgan mahsulotlar mashhur va tez sotuvga olib kelyapti. Biznesni kengaytirmoqchi bo'lsangiz, albatta nima qilishingiz kerak? O'sha sohani ijtimoiy tarmoqda yurg'izishni boshlashingiz kerak. Shaxsiy brend bu sizni kamida 10-15x ga daromadingizni o'stirishingizga sabab bo'ladigan soha. Endi biznesni boshlashdagi qo'rquvlaringizni kamaytirishni yana bitta usuli haqida gapiraman. Bu qobiliyatingiz orqali biznesni tanlash. Juda ko'p insonlar ana shu eng katta xatoni qilishadi.
Ya'ni atrofdagi insonlarga qarab, unda o'xshadi, menda ham o'xshaydi. U qila olgan, men qila olmayman. U mendan yomon o'qirdi, lekin epladi. Men yaxshi o'qib turib, uni epla olmayman. Nima qilyapsiz siz bu yerda avtomat ravishda sizga tegishli bo'lmagan sohaga kirib kelyapsiz. Bu qanchalik to'g'ri? Qobiliyatingizga asoslanmaganingizdan keyin, siz o'zingizdagi imkoniyatni ishlatmasdan boshqa narsaga yopishganingizdan keyin, bu biznes avtomat ravishda bankrot bo'ladi va siz pulingizni ham yo'qotasiz, yutqizish ehtimoliz katta foizni tashkil etadi. Hozir menga mana shu savolni beryapsiz. Pulni yo'qotmasligim uchun, biznesim o'xshashi uchun, daromadim ko'payishi uchun nima qilishim kerak? Eng birinchi navbatda qobiliyatingizni aniqlab, o'sha qobiliyat orqasidan biznes tanlashingizni maslahat beraman. Men ko'plab, juda ko'plab biznesni boshlab ko'rganman. Qila olaman, aqlim yetadi. Buni o'xshatdim, uni ham o'xshata olaman deb har xil sohalarda o'zimni bizneslarimni qurib ko'rganman. Lekin nega qaysilarida o'xshadi, qaysilari o'xshamadi? Sababi nima? Sababi men qobiliyatimni ishlatib daromad qilganimda bu pullar ko'payishni va daromadim o'sishni boshladi. Boshqalarga tirashib yoki kimgadir o'zimni isbotlash uchun qiziqmagan yo'nalishimda ish boshlaganimda bankrot. Juda katta pullarni mana shunday yo'q qilib tashlaganman. Ya'ni g'oyalarga va qobiliyatga tegishli bo'lmagan sohalarga pulni tikib yo'q qilib tashlaganman. Endi juda ko'p insonlar bu yerda efirni eshitayotganlar pul bloklarini bilishi sharti bo'lmayman. Nega pul bloklarini bilishingiz kerak? Chunki siz biznesni qancha o'rganmang, chuqur ilmiy bu narsani tagiga yetmang, qobiliyatingizni aniqlashingizga qaramasdan, lekin ichingizda pulga nisbatan qo'rquv, uni yo'qotishdan xavotir, uni kelishdan qo'rquv bo'ladigan bo'lsa, avtomat nima bo'ladi sizda? Pul bloklari natijasida kelgan pul baribir sizga buyurmaydi. Kelgani kasallikka yoki boshqa bir insonni xursand qilishga ketadi. Sizga hech qachon pulingiz nasib qilmaydi. Bu nimadan dalolat? Bu pul bloklardan dalolat. Endi pul bloklarini ham bir nechta turlari bor. Tak. Qanaqasam qo'lim ishlata olmayman. Pul bloklarining ham bir nechta turlari bor. Ulardan biri deylik, uchtasini aytaman, vaqtimiz yetmas ekan, uchta turini sizlarga aytaman, qolganini sizlar bilan 10x dasturida gaplashamiz. Birinchisi bu sizdagi pul blokini sabablardan biri kutish. Kutyapsizmi? Biling, sizda pul bloklari bor. Ya'ni gap nima haqida ketyapti? Har doim siz nimanidir o'zgarishni kutasiz. Deylik, sizga ruxsat berishlarini, sizni ta'minlab berishlarini, sizga pul taklif qilishlarini kutasiz. Va har doim puldan muammosi bor, pulga bloki bor insonlarning bahonasi bor. Ular uchun juda ko'p narsa aybdor. Ruxsat berishmagan aybdor. Davlat aybdor. Prezident aybdor. Atrofidagi insonlar aybdor. Ya'ni ular har doim o'sha atrofdagi insonlarni ayblashadi va yana bir tomoni hozir aytib o'tganimdek kutishadi. Mana shu narsa o'zgarishni kutishadi. Bu o'zgarsin, atrofimdagilar o'zgarsin, meni tushunishsin, ya'ni kutasiz. Kutayapsizmi? Biling, sizni mana bu yeringizda blok bor. Ya'ni o'sha qilayotgan harakatingizni ortidan daromad kelishdan qo'rqasiz. Pulni sizga kelishdan qo'rqasiz va kelmasligi uchun yaxshisi kutasiz. Yoki ayblaysiz. Turmush o'rtog'ingiz ruxsat berishini kutasiz, uni pul berishini kutasiz. Bor, mayli, ishla deb ko'chaning eshigini ochib sizni kuzatib olishini kutasiz. Hech bo'lmaganda aytasizki, meni tushunsin deysiz. Yoki tushunishni kutasiz. To'g'rimi? Shu yerda tomosha qilib o'tiribdi, shunga gap tekizdim. Ya'ni ularni tushunishni ham kutmang. Sizda qobiliyat bormi va qobiliyatni pulga aylantirish imkoniyati bormi? Kutmaslik kerak. Pulda muammosi bor inson, bloklari bor inson nima qiladi? Albatta kutadi. Xo'p, endi
Endi qanday qilib pulni bloklarini yechmoqchisiz. Agar rostdan pul bloklarini yechishni xohlasangiz, Instagramga ham, kommentariyaga ham tagiga yashil sertifikatlarni jo'natinglar. Bo'lmasa etmayman. Haq to'lamasanglar, chuta gapirgim kelmayapti. Qay, pul bloklari hal qilishni hamma xohlaydi. Bilasizmi, umumiy tushuncha bor. Pul bloki nima? Jamiyat bergan strategiya, ya'ni avlodlar puldan qo'rqgan. Jamiyat ko'p puli bor inson baxtsiz deb aytgan. Puli bor insonni halovati yo'q deb aytgan. Umumiy pul bloklari haqida tushunchangiz bor. Lekin men hozir sizga berishim kerak bo'lgan texnika va uslubni bu aynan sizni blokingizni yechib beradi. Aynan sizda qanday muammo borligini yechib beradi. Shuning uchun pul to'lashingiz shart emas. Yashil yurakchalar bilan xursand qilib qo'ysangiz, davom ettiraman. Bo'lmasa davom ettirmasligim mumkin. Shu joyini tashab ketib, sizlarga tayyorlagan seminarimni yarmini qolgan yarmini o'tib berishim mumkin. Xo'p. Qizil serdechka yuborayotganlar, qizilmas. Yashil, yashil bo'lishi shart, bo'lmasa ilhomim kelmaydi. Tak. Yashil nima topsanglar jo'natyapsizlar lekin. Majot, yashil galochka, yashil kurjok hammasi bo'laveradi. Muhimi yashil. Xo'p. Besh yuzta odam yashil sözdeşka tashabdi. Etdingmikin, a? A? Lazaki? Tak, xo'p. Tayyormisiz o'zingizdagi pul blokini individual tarzda, aynan sizda qanaqa pul bloklari haqida bilishni xohlaysizmi? Tayyor bo'lsangiz, unda yaxshilab diqqat bilan eshiting. Chunki bu narsani faqat pullik efirlarda va eng qimmat kurslarimda aytaman bu ma'lumotni. Sizlarga bugun nima dedim, mehrim jo'shib, yurakchilar yuragimni eritib aytishimga qaror qildim. Tak. Sizdagi aynan sizga tegishli bo'lgan nega yashil debdilar? Chunki yangi obunachilarim bilishmasa, aytib o'taman, men yashil rangni yaxshi ko'raman. Instagramdagilar ko'rib turganingizdek, o'tirgan kreslom ham yashil, xonamni rangi ham yashil, chunki bu rang meni ilhomim, ya'ni bu rangda o'zimni erkin his qilaman, zavqlanaman, kuch olaman. Shuning uchun bu rang men uchun muhim va yaxshi ko'raman. Tak. Endi tayyorlar, eshiting. Pul bloklari, aynan sizdagi pul bloklarini yechamiz. Qanday qilib? Hozir o'zingizga yozasiz. Bir oyda siz shikarni, luxury yashashingiz uchun qancha pul kerak? Shopping qilishingiz uchun, sayohat qilishingiz uchun, hech narsani narxiga qaramasdan sotib olishingiz uchun, eng qimmat mehmonxonada dam olishingiz uchun, farzandlaringizga zo'r kiyimlar olib berishingiz uchun qancha pul kerak? Yozing o'sha taxminiy narxni. Taxminiy narxni yozing. Ya'ni siz mana shunday har oy mana shunday yashashingiz uchun qancha summa kerak? $10,000 deb yozibdilar. Ko'pchilik 10,000. Xo'p. Aha, 10,000, 100,000, 50,000, 15 million, 1 milliard. Aha, bir oyda 1 milliard. Yaxshi, yomon emas. 1 million dollar, 2000 dollar, 100 dollar. Azizlar, yozayotgan narxingizga birinchi navbatda o'zingiz ishoning. Ya'ni, ha, men bir oyda shunday xarajatga yetadi, meni qoniqtiradi. Hozir 1 million dollar deb yozayotgan insonning qo'liga har oy 1 million dollar bersangiz, u tuppa-tuzuk jinniga aylanadi.
qanaqa qilib u bu pulni qayerga qanday ishlatish haqida bilimi yo'q. Talvasaga tushadi va pulini tugatish uchun o'zini har qayoqqa uradi, buni ko'tara olmaydi. Siz tayyor bo'lgan summangizni yozing, ya'ni haqiqatga yaqin narsani yozing. 3000, 7000, 100 million, 50 000, 100 dollar, mana 1000 dollar ekan. 1000 dollar, 10000 dollar, 400 dollar, 4000, 5000. Молодец. Yaxshi. Endi mana shu pulni yozasiz. 10000 dollar deylik. Oyiga har oy, oyiga 10000 dollar kelsa men nima ishlar qilardim o'sha pulga? Ya'ni qanday maqsadlaringizni amalga oshirardingiz shu 10000 dollarga har oy? Mashina uchun birinchi to'lovni amalga oshirgan bo'lardim. Dam olgan bo'lardim. Umraga jo'natgan bo'lardim. Aynan sizni bir oylik 10000 dollaringizni rejasini yozasiz. Endi bu topshiriq hozir bajarishingiz shart emas. Efirni qayta eshitib ham bajarishingiz mumkin. Shunchaki topshiriqni daftaringizga yozib oling. Endi ikkinchisi bu aynan o'sha pul sizga kelsa qanday yomon tomoni bor? Ana o'shani yozishingiz kerak. Qarang, bu individual, ya'ni aynan sizga tegishli bo'lgan savol. Umumiy farazlarni olib tashlang. Bu pul aynan sizga kelsa qanday yomon tomoni bor? Deylik, pulim ko'paysa, hamma mendan pul so'rashni boshlaydi. Bu nima yomon tomon? Menga bu pul kelsa, deylik, odamlarni mensimay qo'yaman. Menga bu pul kelsa, agar ayol kishi bo'lsangiz, turmush o'rtog'imni mensimay qo'yaman. Qanday chizda qo'rquvingiz bo'lsa, hammasini yozishingiz kerak. Menga bu pul kelsa, kimdir o'g'irlab ketadi. Menga bu pul kelsa, menga bu pul kelsa, yana qanaqa pul bilan qo'rquvlar bo'lishi mumkin. Endi siz aynan sizga tegishli bo'lgan qanday qo'rquv, mana shu pul kelsa sizga nima yomon hodisa yuz beradi? Ana o'sha ongingiz ostidagi qo'rquvlarni olib chiqing tashqariga. Ayting, qanday yomon hodisa yuz beradi agar shu pul menda bo'lsa? To'g'ri, qanaqa yaxshi ishlar qilishingiz, qanday maqsadlarni amalga oshirish haqida aniq yozib olasiz. Endi buni yomon tomoni bor. Albatta bor. Agar bu faqat yaxshi tomon bo'lganda, yoki yaxshi pozitsiyasi bo'lganda, nega haligacha sizda emas bu pul? Chunki qo'rqayapsiz kelishidan. Blok qo'ygansiz. O'sha blokni konkret topib olishingiz kerak. Va u nima edi? Agar men oyiga 10000 dollar topsam, asosiy sabab odamlar mendan qarz so'rashni boshlaydi. Men ularga berishni xohlamayman. Shuning uchun bu pul menga kelmasin degan blok bor. Yoki o'sha pul menga kelsa turmush o'rtog'imni men sinay qo'yaman. Yaxshisi o'sha pul menga kelmasin degan blok bor. Tushuntira oldimmi? Bu pul menga kelsa qanday yomon tomoni bor degan blokni mana shunday aniqlashingiz mumkin. Ya'ni individual. O'tirib sizlarga mana bunday, mana bunday, mana bunday pul bloklari bor degan ro'yxatni berishim mumkin. Lekin u ro'yxat sizga mos kelmasa, aytasizki, bu tam xohlagan gapini gapirib chiqib ketdi. Men o'zimdagi blokni topa olmadim deysiz. Yo'q. Moshni topasiz. Bu kelsa, bu vaziyat kelsa, nima yomon hodisa yuz beradi degan savolga javobni berganingizni o'zidagi har bir yomon hodisa sizni bloklaringiz ekani haqida. Qo'rquv bo'lmasa-chi, qo'rquv bo'lmasa, demak sizda tan olmayapsiz. Qo'rquv albatta bor. Shaxsan men ko'p pul topishdan nimaga qo'rqganman? Aytganmanki, agar meni pulim juda ham ko'payib ketsa, tam qaynonamga berishim kerak deb o'ylaganman. Kelin yosh qizligimizdan boshlab tarbiya shunaqa bo'lgan. Topganingni uyingga berishing kerak. Uyingdagi eng katta insonga pulingni topshirishing kerak. Stipendiyamni ham borib ayamga berganman. Ish topgan oyligimni ham borib uyimizning kattasiga berganman.
Va agar men baribir ko'p pul topsam, borib qaynonamga berar ekanman. Yaxshisi bu pul kerak emas degan blok qo'yganman, tushunyapsizmi? Bu hozir javob kelmasligi mumkin. Hozir sizga konkret mana, mana deb kelmasligi mumkin. No, yaxshilab o'zingiz bilan hech kim yo'q holatda o'sha pulni tasavvur qilib, birinchi nimalarga erishmoqchisiz, uni yozasiz. Pulni kelishiga miyani tayyorlaysiz va oy ostidan nima uchun bu pulni kelishidan qo'rqayotganingiz haqida so'raysiz. Xo'p, bu punktimizda ko'proq qolib ketdik. Keyingisiga o'tamiz. Pul blokini yana bir holati bor. Qarang. Biz har doim nima qilamiz? Vizualizatsiya qilamiz. Ko'p joyda o'rgatishadi. Uyamoqchi bo'lsang, uyni vizualizatsiya. Pul bo'lsa pulni, turmush o'rtog'i bo'lsa turmush o'rtog'ini. Ya'ni bizda vizualizatsiya orqali mashina olish, uy olish haqida juda ko'p psixologlar gapirishadi. Va bilingki, bu yangilik emas. Bilaman, bu ma'lumot sizlarga ham yangilik emas. Ya'ni siz vizualizatsiya haqida allaqachon tushunchaga egasiz. Bu bilim 10 yillik, 20 yillik ham emas, balki bir necha 100 yildan keyin. To'xtang, mana shu yerda qiyomatda savol javobim qiyin bo'lmasin deb pulni ko'p kelishdan qo'rqar ekanman degan javob keldi, ko'zim tushib qoldi. Demak, siz o'sha blokni avtomat ravishda topdingiz. Molodets, endi yechimini hal qilishingiz kerak. Boy insonlar bu eng ko'p savob qilish imkoniyatiga ega insonlar. Ya'ni boy inson ko'p bechoralarni boshini silay oladi. O'zining ihsonini, o'zining zakotini bersa, bu pul ko'paysa ko'payadiki, kamaymaydi. Ya'ni sizdagi bu blokni hal qilish kerak. Joyda unga yechim bering. Har bir blokka yechim berishingiz kerak. Va o'shanda oy osti aytadiki, dedi, yechim bor ekan-ku, men asossiz qo'rqqan ekanman, deydi va pulga bo'lgan munosabatini o'zgartiradi. Tushuntira oldimmi? Endi vizualizatsiya haqida gapirmoqchiman. Vizualizatsiya bu yangi bilim emas. U 100 yil, 200 yil, 300 yildan beri mavjud bo'lgan texnika. U kecha yaqinda paydo bo'lgan emas. Internet shov-shov qilgani uchun hamma endi buni bildi. No, bu allaqachon bor. Lekin vizualizatsiya qilayotganimizda ko'proq nima xatoni qilamiz? Bu xato, bu qilayotgan xatomiz, biz uyim bo'lishini xohlayman, uyim bo'lishini xohlayman deyotganimizda, aslida uyni bo'lishi haqida emas, nima uchun uyimiz yo'q ekanligi, nima uchun mashinamiz yo'q ekanligi haqida avtomat o'ylayveramiz. Avtomatdan biz o'sha narsani o'ylaymiz va vaziyatga yopishib qolamiz. Nima uchun menda yo'q? Nimaga unda bor? Nega menga haligacha bermadi? Xudoni nega menga rahmi kelmayapti? Ya'ni siz bor narsa haqida emas, ko'proq yo'q narsa haqida o'ylab qo'yamiz. Vizualizatsiyani mana shunday nozik sirlari haqida hech qayerda aytilmagan. Ya'ni mashina bo'lishni istayman, mashina olmoqchiman, borib mashina haydab ko'rasiz, ya'ni vizualizatsiya qilasiz, lekin siz o'y xayolingizga ahamiyat bering. Uni bo'lishi haqida emas, nima uchun yo'q, haligacha nimaga sizga berilmayotgan, ya'ni pozitiv emas, negativ o'ylashni boshlaysiz. Endi yana bir asosiy texnikasi bor, ya'ni bu Telegram. Xo'p, vizualizatsiyani nima uchun qilish kerak? Mana shu yerda ruchkani o'rnatib qo'yaman. Mana qarang. Vizualizatsiyani nima uchun qilish kerak degan savol. Biz aynan o'sha vizualizatsiyani to'g'ri qilish haqida gapiraman. Nimaga o'y xayolimizni bersak, o'sha amalga oshadi. Vizualizatsiya nima uchun kerak? Siz hozir uy haqida o'ylayapsiz. Deylik, uy haqida o'ylayapsiz.
deylik, mən uy haqida oylayapsan. Va bu oy xayoliz. Va nima qilib o'tgan? Uyni mana siz uy haqida o'ylayapsiz. Lekin uy haqida o'ylayotganingizda siz bor kuchni uy xayolini uyga to'g'irlaysiz. Ya'ni bu fikrlar bizni, ya'ni biz fikrlarimiz mahsulimiz. Nima haqida o'ylayotgan bo'lsak, shunga aylanamiz. Uyimiz yo'q ekanligi haqida o'ylayapmizmi? Uyimiz yo'q. Mashinamiz yo'q ekanligi haqida nolayapmizmi? Demak, mashina yo'q. Ya'ni siz bu yerda o'y xayolni yig'ib olishingiz uchun va pozitiv to'lqin bersangizgina u keladi. Vizualizatsiya aynan shuning uchun kerak. Ya'ni diqqatni jamlash va erishmoqchi bo'lgan narsangizga kuchni bersangiz, u o'zini realizatsiyasini, ya'ni amalga oshishni boshlaydi. Vizualizatsiya aslida shuning uchun kerak. Uni uchun o'ylab topilgan. Nega u sirli, tam mo'jizaviy qilib ko'rsatiladi? Yo'q, biz o'ylab ko'ring, non sotib olishimiz kerak. Oddiy ko'chadan non sotib olishimiz kerak. O'tirib non olarmikanman demaymiz-ku, ishonchdi. Konkret bor qo'limizda 10 ming so'm pulimiz bor va ikkita non sotib olamiz. Aniq bilamiz uni. Aniq harakat qilamiz va erishamiz. O'y xayolimiz bo'ldi, 100% uni olish haqida hal qilib bo'ldi. Uy olishdachi? Uy olishda siz shunaqa konkret o'ylay olasizmi? Yo'q. Pulim yetarmikan, necha yil ketarkan, tam uy narxi oshmasmikan, aldab ketmasmikan? Va mana shu o'y xayollaringiz sizni avtomat ravishda energiyani o'sha to'lqinga, uyga, uy haqida aniq o'ylayotgan o'y xayolingizga yetkazib olmasdan tarqatib yuboradi. Va natijada siz diqqatni jamlay olmaysiz, uygacha yetib bora olmaysiz. Vizualizatsiya sizni aynan o'sha uyga nisbatan diqqatni yig'ib beradi. Bu hech qanday shirk emas, yo'q bir taqiqlangan narsa emas, o'y xayolni jamlab beradigan ilmiy asoslangan fakt.